Assalomu alaykum aziz vatandosh aka-ukalar. Moskva Qozog'iston yo'nalishi bo'yicha mana granitsiyaga kirdi chiqdi xizmati aka-ukalar. Kimda-kim granitsiyaga kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsa, ekranga mana voditel akamizning o'zining nomerlarini yozib qoldiraman. Mana yo'ldamiz. Perekurga to'xtadik. Yo'llar yaxshi aka-ukalar. Ko'rib turganingizlardek mana. İnşallah borib qaytyapmiz. Bes pasreting aka-ukalar, dokumentida muammosi bor aka-ukalarimiz bo'lsa ham, qo'limizdan kelgan yordamni qilib mana shopir akamiz, o'zimizning akamiz bemalol shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, chiroyli qilib olib borib beradi aka-ukalar. Mashinamiz mana Ford Fox. Biz aka-ukalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, podpiska bosib qo'yinglar. Videolar podelitsiya qilib qo'yinglar.